بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bu boshlaydigan darsimiz o'ziga xos. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning 40 ta yoki undan ko'proq hadisi bor. Laysa minna deb boshlanadi. Bizdan emas. Laysa minni, mendan emas. Demak, darsimizning mavzusi laysa minni yoki laysa minna. Bunday odam bizdan emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayrim amallarni qoralash, ularni sunnatga xilofligi, islomiy ish emasligini, musulmon odamlar bunday ishlardan uzoq bo'lishligi kerakligini bildirib aytgan hadislar. Laysa minna deb boshlanadi. Bunday odam bizdan emas. Ushbu hadis shariflarning aksariyati mashhur 9 ta to'plamda keltirilgan sahih durdonalar. Birinchi hadis musulmonlarga qarshi ko'tarilmaslik haqida. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Buxoriy va Muslimdan keltirilgan hadis Abu Muso va Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhumdan rivoyat qilingan. Rasululloh aytadilar, "Man hamala alayna silaha falaysa minna." Kimki bizga qarshi qurol ko'tarsa, bas u kishi bizdan emas. Musulmonga qilich ko'targan odam musulmonlardan emas. Bu ma'noda yana bir qancha hadislar bor, ularni ham o'qib qo'yamiz. Rasululloh aytadilar, Imom Muslimdan keltirilgan bu hadis, "Man salla sayfa alayna falaysa minna." Bizdan emas. Kim bizdan emas? Qilishini bizga yalang'ochlagan kishi. "Man shahara alayna silaha falaysa minna." Bizdan emas. Kim bizdan emas? Qilichini qinidan sug'urgan, yalang'ochlagan kishi. "Man rafa alayna silaha falaysa minna." Bizdan emas. Kim? Bizga qurolni ko'targan kishi. Ya'ni musulmonlarga o'q otish, musulmonlarga tashlanish, ularni qo'rquvga qalblarini to'ldirishlik bu musulmon kishiga yarashmaydigan harom bo'lgan amallardan. "Man ramana bil-layli falaysa minna." Kim bizga kechasi o'q otsa, bizdan emas. Musulmonlarga qilich ko'tarishlik agar ta'vili bo'lmasa, bu gunoh kabiralardan hisoblanadi. Qaytarib aytaman, musulmonga qilich ko'tarishlik gunoh kabiralardan. Bizdan emas degani bu musulmonlarni yo'li emas. Bizning komil siyratimizdan emas. Albatta, bu ishni qilgan odam dindan chiqib ketmaydi, agar shu ishni o'ziga halol sanamasa. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hajjatul Vadoda turib, musulmonning qoni ikkinchi musulmonga harom ekanligini aytganlar. Agar qaysi bir odam, musulmon kishi, boshqa bir musulmonga qilishni ko'tarib turib, shuni halol sanasa, bu odam kofir bo'ladi, dindan chiqadi. Chunki bilasizlar, halolni harom deyish, haromni halol deyish kishini dindan, millatdan chiqaradi. Endi bizdan emas degan ma'noga ulamolar ko'p ham chuqur kirishmaslikka, bu hadislarga chuqur kirishmasligini tavsiya qiladi. Payg'ambarimiz aytadilar, bu odam bizdan emas. Lekin hozir aytdik, kofir emas. Bizi tillarimiz, ukalar juda ham polvon, u kofir bu. Bu aqidasi mana qo. Bular kofir bo'ladi. Juda ehtiyot bo'linglar. Ehtiyot bo'laylik. Kofir deb hukm aytish bizning ishimiz emas. Siz kofir devordingiz, domlangizdan chala-chulpa eshitib olib turib, u kofir u devordingiz. Ehtiyot bo'ling. Buni ko'p aytganman. Ehtiyot bo'ling. Siz kofir deb atagan odam unda kofirlik sifati bo'lsa, sizdan chiqqan so'z borib unga yopishadi. Agar unda kofirlik sifati bo'lmasa, u iymonli bo'lsa, iymonli kishini kofir degan uchun o'zingiz kofir bo'lasiz. Sizning ishingiz emas uni kofir yoki musulmon deyishlik. Nima demadingiz? Kim palonchini xohlamasdan kofir deyaptimi? Ilmdan xabari yo'q bu odam bilib qo'yinglar. Shakli qanaqa bo'lsa ham, qanaqa kiyim kiyib, qanaqa shaklda yurgan bo'lsa ham, bu odam ilmdan xabari yo'q. Fatvoga shoshilganinglar, do'zaxga shoshilganinglar. Kelishdiga oson ukalar, oson, u kofir u. U fosiq u, munofiq, va aqidasi buzuq, kofir u. Ehtiyot bo'linglar, ehtiyot bo'linglar. Qiyomatga borganimizda palonchini kofir demo deyinda bizdan so'ralmaydi. U bizning ishimiz emas. Agar mo'minni kofir deb qo'ygan bo'lsak, holimiz shataq.
Hadisning ma'nosi yana quyidagi narsaga ham dalolat qiladi. Qaysi bir g'ayri din bo'lgan kishilar musulmonlar bilan jang qilayotgan bo'lsa, shu g'ayri dinlarga qurol sotishlik ham mana shu hadisning ostiga kirib ketadi. Chunki bu g'ayri dinlar sizdan olgan qurol bilan quvvatlanib, musulmonlarni mag'lub qiladigan bo'lsa, g'ayri dinlarning g'olib bo'lishiga siz ko'mak bergan bo'lasiz. Bu ham mumkin emas. Svetoforga to'xtamayman, sababi buni musulmon emaslar o'ylab topgan ekan. Qo'lingizdagi soatni kim o'ylab topibdi? Ustingizga kurtkani kim tikibdi? Hajga ketyapsiz, Xitoyga ketyapsiz, Turkiyaga ketyapsiz, tijorat qilib, samolyotni kim ishlab chiqaribdi? Fahm farosatni qarang. Taqvodoring. Ot aravada yurmasan, eshak minib yurmasan, mashina ham minma. Endi shu domlasi shuna deb qo'ygan, bo'ldi, sig'dirib olgan. Sal keyinroq qaranglar, ukalar, mana turib ham bunday olib tashlab qaranglar-da. Hayot keng. Din sizlar o'ylayotganchalik ayrimlaringlar, yoqmayapti bu gaplarim. Sizlar o'ylayotganchalik tormas din. Mo kattaroq qilinglar-da mana bu podzorni trubelarda. Iloji bo'lsa olib tashlanglar-da. Boshqalarga ham quloq solib ko'ringlar-chi? Yo'q, boshqalarga quloq solmaydi, ularning e'tiqodi buzuq. Ajib. Ajib. 1300 yildan beri to'g'ri bo'lib kelgan narsa 30 yilda bu yoqqa noto'g'ri bo'lib qoldi-da. Bugun bitta bir narsani eshitib qoldim. Kitob-u sunnatda yo'q narsani gapirmaslik kerak. Noto'g'ri, anaqa deb turib, o'zi aytayotgan masalada Sufyon bunday degan deyapti. Sen Sufyonning gapini olyapsan ekan. Ha biz nimaga Abu Hanifaning gapini olmaylik? Qur'onda bo'lmasa, sunnatda bo'lmasa yig'ishtirish kerak u gapni deyapti. Rosa chiroyli gaplarni keltirib turib, Sufyon manaqa degan deyapti. Sufyondan Abu Hanifa ilmliroqmidi? Sen nimaga o'zining gapiga o'zi teskari gapirayotganligini tushunmayapti buni. Ukalar, ilm o'qinglar, jon ukalar. Fatvo aytmanglar. Man ashara ila akhihi bi hadidatin fa innal malaikata tal'anahu hatta yad'uhu va in kana hawli abihi va ummihi. Rasululloh aytdilar, kim o'zining birodariga temir bilan ishora qilsa, ya'ni qurol bilan ishora qilsa, to qurolini tushirmagunicha malaikalar unga la'nat aytadilar. Garchi u birodari o'zini tug'ishgan akasi yoki ukasi bo'lsa ham, ota-onasining bolasi bo'lsa ham. Hazillashib ham unga qurolni nima qilib bo'lmas ekan, do'laytirib bo'lmas ekan. Cho'p ham bunday qilib, pishaqni bunday qilib qo'yasiz-ku. Mana shu narsa harom bo'ladi. Musulmonni qo'rqitib bo'lmaydi. Imom Navoiy aytadi, bu hadisda musulmon kishini qo'rqitishlik va xavotirga solishdan qattiq qaytarishlik bor. Chunki bu ish nariga musulmonga aziyat yetkazadi. Hazilmi, chilmi buni qilib bo'lmaydi. Hazlashib qo'polroq telefonda qo'rqitamiz, mashinamiz bilan ustiga yurib boramiz, signal chop qo'yamiz, chiydagiza tormozni bosib qo'yamiz. Qo'rqityapsizmi? Halol ish qilmayapsiz. Siz musulmonga ozor beryapsiz. Ehtiyot bo'ling. Ehtiyot bo'ling. Ikkinchi hadisimiz. Uylanishdan, turmush qurishdan bosh tortmaslik haqida. Birinchi hadisimiz, musulmonga qarshi qurol ko'targan odam bizdan emas dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ikkinchi hadisimiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat qilganlar, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Mendan emas. Kim mendan emas? Nikoh mening sunnatim. Kim meni sunnatimdan bosh tortsa, yuz o'girsa, bas u mendan emas. Alhamdulillah musulmonlar nikohni ibodat deb biladi. Ya mashara shabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Ey yigitlar jamoasi, ey bo'ydoqlar jamoasi, kiminglar nikohlanishlikka yarasanglar tezroq uylaninglar. Mana shu sunnatdan yuz o'girgan, Alloh taoloning mana shu qonundan yuz o'girgan xalqlar qirilib yo'qib ketyapti. Ular nikohlanmay qo'ygan. 35 ga kirguncha karyerani nima qilish kerak? Oyoqqa turib olish kerak. U o'g'il bolasi ham, qiz bolasi ham 35 yoshlargacha nikohlanmasdan aloqa qilib yuradi bir-biri bilan. Ular qirilishga yuz tutadi. Rasul aytganlar, uylaninglar, ko'payinglar, zero qiyomatda sizlarning ko'pliginglar bilan men faxrlanaman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning uyiga ayrim kishilar kelib, Rasulullohning xulqidan so'radi. Ummahatul mu'minlarimiz aytib berdi, falon. Bu uchaladan payg'ambarimizning uyida qiladigan ishlarni eshitib, oz ekan deyishdi-da, o'zlaricha yangilik kiritishdi. Bittasi uylanmayman dedi, bittasi uxlamayman dedi, bittasi tinmasdan ro'za tutaman dedi. Payg'ambarimiz kelib bularning hammasini
rad qilib aytdilar. Lakinni usolli va anam va asumu va aftir va atazawwaju nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Men namoz ham o'qiyman, uxlayman ham, ro'za ham tutaman, iftor ham qilaman, ayollarga uylanaman ham. Mana shu meni sunnatim. Kim meni sunnatimni yuz o'girsa, bas u mendan emas. Musulmonlarga qarshi qilish ko'targan odam bizdan emas, mendan emas. Uylanishlikdan bosh tortgan kishi mendan emas. 3-hadisimiz ko'proq bu ayollarimizga tegishli narsa. Alhamdulillah, yildan yilga bu kamchilik, nuqson kamayib yo'qolib boryapti. Umid qilamiz bir yo'l yo'q bo'lishini. 3-hadisimiz azada yig'lamaslik va johilona aytim qilmaslik haqida. Musibat yetganda sabr, toqatga chaqiriladi shariatimizda. Ha, albatta inson qalbi eziladi, ko'zi yoshlanadi, bunga monelik yo'q. Ammo ovoz chiqarib yig'lab, dod solib, kiyimini yirtib, sochini yurishlik shariatimizda qoralanadi. Payg'ambarimiz aytadilar: "Laysa minna man latamal hududa va shaqqal juyuba va da'a bi du'a ahli al-jahiliyya." Bizdan emas. Kim u? Bizdan emasdir. O'z yuz ko'zlariga uradigan, yoqalarni yirtadigan va johiliyat ahlining chaqirig'i bilan chaqirib yig'laydigan kimsa. Mana shu narsa yildan yilga yo'q bo'lib boryapti. Umid qilamiz umuman yo'q bo'lishligini. Ayollarimiz ham ilm o'qiyapti, kitob o'qiyapti, ma'ruzalarda eshityapti. Alhamdulillah xayriyatga qarab ketyapmiz. Ammo ayrim xonadonlarda hali ham bor. Endi johilona chaqiriq, johilona aytim deganda o'lgan odamning sifatlarini aytib, biriga ikkini qo'shib, ba'zi ustiga ovoz chiqarib yig'lash nazarda tutilgan. Bu narsa shariatimizda qoralanadi. Yana bir boshqa hadislarda aytadilar Rasululloh: "Laysa minna man salaqa va man xalaqa va man xaraqa." Bizdan emasdir. Musibatda ovozini ko'targan, sochini yulgan va kiyimlarni yetgan kimsa. 3 hadis bo'ldi. Birinchisi, musulmonlarga qarshi qilish ko'targan bizdan emas. Nikohlanishdan bosh tortgan bizdan emas. 3-si, azada ovoz solib yig'lab, dod solib, kiyimini yirtib, sochini yulishlik. 4-hadis firibgarlik haqida. Bizning tilda nima bo'ladi? Ha, o'zbekchasi-da, mashinist. Aprislik ham o'zbekchasi. Ha, aferist deb qo'yadi. Islomda aldov, firibgarlik, birovni chuv tushirish, savdo sotiqdagi aldamchilik kabi illatlar qoralangan. Payg'ambarimiz aytganlar: "Laysa minna man g'ashshana laysa minna." Kim aldab, firibgarlik qilsa bizdan emas. Endi firibgarlikning turi ming xil. Hunaringiz, nima deydi? 10 xil hunar bo'lsa, firib ham 10 xil. Siz o'zingizni ishingizni ustasi bo'lgandek, o'sha ishni firibini ham ustasi bo'lasiz. To'g'rimi? U bilmaydi-da, qanday bilsin u? Siz unga firib berayotganingizni. Bizning tilda aprislik qilayotganingizni qanday bilsin? O'zi shunaqa bo'ladi deydi. O'zi ish chata qo'yib qo'ygan. O'zi shunaqa bo'ladi deydi. Uni qishib ketdi. O'zi yuz tushganda shunaqa bo'lish kerak deydi. Lubodan so'rang deydi. Desa, ha, shunaqa bo'lish kerak ekan deb turaveradi. Santexniklar bormi ichimizda? Bu umuman boshqa hunar egalariga ham tushaveradi bu shablon. Keladi, hozir klient olib kelaman, mana qa deysiz deydi. Yine ketadi, klient olib keladi. Nechta pul desa, haligi 10 so'm sotayotgan narsasini 15 deydi. Haligi klient bir marta qiladi endi. Birinchi marta qilib bilmaydi. Bo'pti deydi, 15 ga olib ketaveradi. Keyin qaytib keladi, 5 ni beradi, 10 ni. Harom bu. Harom bu. Ya'ni klient olib kelishdan burun ishni pishirib qo'yib turib, uni zararidan siz foyda ko'ryapsiz. Endi har bitta usta o'zi biladi, o'zining ishidagi firibini. Ustalar, ko'zinglarni ochinglar, klientni foydasiga ham ish qilib qo'yinglar. O'sha mana miqni ishlatib qo'ysa bo'laradi qaytarib. Mo eskisini qo'yib qo'ysa bo'laradi, qo'yib qo'ysa yo'q, yangisini. Yana bitta narsada, hozir adderchilarning ishi ajoyib bo'lib qopti. Hatto oladigan instrumentini ham sizni rasxod materialiga qo'shib qo'yar ekan. Insof qilinglar. Shpatlovkasini ham, hali o'zida bo'lish kerak bo'lgan instrumentni ham qo'shib yurar ekan rasxodga. Tashab chiqib ketasiz, mayli, lekin o'sha yaxshi bo'lmadi. Agar olib chiqib kelsangiz harom bo'ldi.